Salom hammaga do'stlar, sizlar bilan men Harorbank O'zbek. Meni YouTube kanalimda topish juda ham oson. Avvalo A deb olasiz va katta harf bilan A Boboxon P chiziqcha P. Shunday yozasizlar, bosasizlar. Keyin chiqib keladi Harorbank O'zbek animeni rasmi chiqib keladi mana. Keyin obuna bo'lasizlar. Obuna bo'lasizlar. Kirasizlarda. Hozir kirasizlar, hozir kiramiz. Kirasizlar va xullas chiqmayapti. Hammasiga like bosib chiqasizlar. Mana. Hammasiga like bosasizlar. Kelishdikmi? Qani, bo'lmasa boshlanglar.